Assalomu alaykum arkadaşlar, Lider kanal gözet boruvchilari. 2026 yıl 22 iyul kuni Qaldigo'l mal bozoruna geldik. Qarimizlar nechta nima qila? Ha? 1800 den deydi qarimizlar. Kommentariya yozinglar, kemchiliklar bo'lsa alini kechirim so'rab qolamiz. Bugun bozorda qo'y dim ko'p deb aytib endi olib qotarlar. Kanalımızga ko'rib o'tganlar sizlardan iltimos bir podpisatsiya qilmanglar, podpisatsiya qilib, like bosmanglar, like bosib qo'yinglar. Ha, serkema ajar. Nechega chiqdi buni? 18 bo'lsa beraman. Apa, uloqlimi buni sizniki? O, 7 uloqqa. Kimdan kim shahar bo'lib turib bo'lganlar? Nizat, yig'udir qo'shma. Nechtum deyapsiz? Ba'zan ishi so'radi. Taqadash lider degan bu. 31 deysizmi? Odan yuqori qo'yib tamangiz. Azroq qo'ysa berasiz-ku. Mamasi men ekan. 31 dan sal o'tsa beramiz deydi. Mana iki uloq nizat aja. Chekema, aha, nechso'mdan deyapsiz bular? 900 mingdan bo'lsa beraman deydi. Dolar. Mana nechaga oldi buni? 800 ga so'rabdim. 800 ga so'rayapman. 40 qilaversa. No, izat aja. Serkat. Ikkovdami? Ko'proq xususunda vaqtmi? Biri kishi ko'proq qo'y tushir deydi, biri uloqli eshki deydi. Ana oyda kim? Qaysi? Men taqatashdik u bu yoqdiki chiqar. Buni nechaga chiqdi eku? Ava. Ikkovmi? Ha. Men единственный blogermen qaralib baqsanda ham olib sotaman, ham blogerlik qilaman. Alvom satasan. Ava. 2011 dan beri olib sotaman men. 2 so'rab turibdi. Ben 2 bo'ladi. 2 so'rab o'tib. Ulog'ini izat nasharmi? Bo'ladi. Zo'r zat ekan 2 biroq. Beriji ber endi kelsa aja. Qaysini 2 so'm berdik ayt. Ulog'ini izat tekema o'rg'ashma. Nashar deydi. 2 so'm ber deb aytadi. Buyoqni izat buni. Serkat. Aha. 22 berib oldim. Buni bu qayoq ovulniki emas-ku? Yo'q, Pokistonda boradi qanday? 22 berdi. Qashiruvchi yaxshi qashiratda bular. Buna uloqni necha so'm ag'ay? 6 so'm deyapman. 6 so'm? Men turib 6 so'm aytdim. Voy, qo'ydim qashidan qimmat. Senki qayoqda? 6 so'm deb. Uloqni necha so'm deyapsan? Ag'ay. 2. Uloqni necha? Nacharmi? 2 aytatsam-a? 2 million aytaman deydi. Nechaga chiqdi? Chiqqan necha? 16.50. 16.50 deydi. Olat savdosi. Uloqing bormi? Qaysi? Uloqning qaysi tushirik? Mana uloq. Ko'proq uloqni tushir deb bir kommentariya yozganda, necha so'm deyapsan shuna? 18 ga beraman. 18 ga beraman deydi. Значит, 16 ga so'radi-ku. Odan o'tdi. 17 ga so'radi. 17 ga so'radi deydi. Ana necha narx kichkantay? Serkalab-ku. 12 ga chiqdi. O. 9 bo'lsa beraman. 9 bo'lsa bo'ladi. 900 mingga 9 degan. Bozorda eshki ko'p. Savdo o'ncha yo'q. Voy, güzel yapalım adam. Buni kim dikkan? Menga. Aytal, quloqning qaysi? Bunaning qulog'i bunov. Aha, qizilning qulog'i asta to'xtat. Bunaning qulog'i bunov, qara, ko'kning qulog'i oq. Qarada tegadi. Son ishiga chiqdi su ana. Bunavni bergini. 22 Aha. Bunang buni bilmadim biroq. Ha, bo'ldi. Taq eshikni. Tag'ishini 11.5 deb tutdi. Aha. Sergani 14 deb tutdi. Cheki 14 deb bo'ladi. Eshikni 11.5 debdi. 10 Eshik. Aha. 11 deb o'tdi. Berib beraman deb. Hozir o'tsa beraman deb. Bo'ladi savdosi. Buni yoqdimki. Qo'ylab qo'yib ketaveradigan orqayna. Buna uloq necha so'mga chiqdi aja? Assalomu alaykum. 1 million aytamiz. Nizat serkema nechaga so'radi? 600 ga so'radi. Posti bormi? 600 ga yaxshi so'rabdilar. Yo'q, temi bor. Bana
azanda sal biyikligi olib ketdi-da 600 ga. Ava baza bura. Necha deydi mana qo'zini, nechaga so'rading, og'ay? Ko'l, qayr. Necha qildi? 150, 2 million. Nima? Yegadan bu ko'rildi. Sizga necha qo'zni qo'yma. Mana nechaga chiqdi? Arg'i ne? Ha, arg'i chiqdi-ku. Kommentar yozinglar, qo'zni qo'y tushirib, qur qo'yma. Uloqlima, uloqsizma. Nechaga chiqdi mana? Ha, og'ay bilan nechaga chiqdi? Assalomu alaykum, qo'zni qo'yma ya taqpa. Yo'q, taqqa. Bunalar neden devatsin ego? 3 dan devatim. 3 dan so'rab atır. 3 dan devatim, aytib Aha. atirman. Nechigadan so'rab atır? 27 dan so'rab turibdi. 220. Ana o'ni qana. Ol ulkan eshak. Aha. Uni 33 ga so'rab atdi. Yaxshi so'rabdi biroq. Semiz qo'y. Endi o'tirib savdo emas, ba'na bir 31 ga deb berdi-da birlar shunday. Endi har turli. Ava, har turli ava, birlar beradi. Savdosi bo'lsin. Salim aytaysanmi? Qaysini so'rab atsan, aja? Qo'shqarma. Nechiga so'rab atsan? 31 dan so'rabdi. 31 nechiga? 31 dan. 31 dan. Ber, 31 dan yaxshi. Bunavisini? 31 bo'lsa berib ber. Yaxshi so'rab. Bugun qo'ydan uncha savdo yo'qda, ko'p ketdi. Xo'p. Neden demez? Assalomu alaykum. Mana nega chiqdi aja? Qaysi? Urg'achuga? Aldım bu. Ha, qaysini satding? Satganini ko'rsat. Necha bo'lib ketdi kana? 41 deydi. Bo'ladi savdosi. Qaysi qanchadan bo'lyapti endi? Mana nechiga chiqdi mana? Bilqildan, silqildan. 4. Chiqqan nechi? 35 ga chiqdi qo'sira. Chiqadi. Ana uni 4,5. 4,5 aytdi. Mana 4 aytaman deydi. Qo'zli qo'ying berma. Kel. Bugun o'sha savdo yo'q ha? Ha, Begzat aka. Qayoqda sizniki? Bunda qo'zlar neden deyapsiz? Assalomu alaykum. Qo'ymasa. Qaysi qo'shqa? Ne qo'shqa? Aha, nechiga so'ratsin? 2. Ana uni? 16 ga so'radi. Bunani 2,5 ga. Urg'achuga? 2,5 degan bor ha aka. Javob turing mana, javob turing. Qaysini so'rayapsiz? Buna birini so'radim aka. 2,5 ming dollarga. Yo'q, 2,5 million so'm chiqar. Yo'q, dollar beraman. 2,5 ming dollar. Dollar? Yo'q, uncha qolma tushundingmi? O 2,5 ming dollar bersang o'zi arqalab beradi-ku. Bargancha sana shamol keltirib beradi bit. Bog'ga bosib qo'yim yo'q. Ana nechaga so'radi? 2,5 millionmi? 2,5 million. Birasa dollar bersang buni shamol keltirib beradi. Sen uyingga borgancha oyoqlaringni massaj etib 2,5 ming dollarga. Voy, hey, Men haq beraman shu pulga o'zim. Uni bir marta oyoq massaj etib 2,5 ming dollar o'libmanmi? Chiqmayman bu 2 oy bozorga. 2,5 million so'm deydi. Novus nechaga chiqdi? 3,5. Ber, yaxshi so'radi. Begzat akaning patologlardan biri bozorda shu. Bizda odan patolog yo'q. Mana necha deyapsiz? Appak. Urg'achimi? 3 bitadi. Arg'ini qo'chqarmi? Qo'chqar. 13 ga bitadi. 4 dan har yog'i. 4 dan har yog'i. Bo'ladi, savdosi. Bugun uncha savdo yo'qmi deyman. Necha qilding? 27. Ber aka, ber. Qayr etgan bo'lsang ber. Salji ber. Bozordan ko'targanda bering. Yo'q, uni o'tib ketsin. Necha bo'lsa berasan? Bozor necha so'radi? Bunda urg'achmi bari yo yerkagan barmi? Tay? Neden deyapsizlar buni? Haqqam yo'qmi? So'radimi bir? Yo'q,
Ana qo'chqar nega chiqdi, ag'ay? Valla 29 deydi. Nalar neden aldın? 26'dan. 2 milyon 600'den aldım. Bo'ladi, yaxshisi da ekan 2 milyon 600'den. Mana nizat sizniki. 2 milyon 200 chiqdi. Qo'shqarma? Bo'ladi, 2 milyon 200 ga chiqdi dedi. Bugun bozorda oncha savdo yo'q. Kemchilikleri bo'lsa elinden kechirim so'rab qolamiz. Aytganda Ispaniyaga balet yetganlarni bilan pozdravit etib qo'yamiz. Ispaniya o'tibdi qo'y endi. Jahon chempionati. Argentinaning baletchiklari endi ashulanmanglar, hayotdan iyi bo'lmaydi deydi ku. Aja aldın mı? Aldı mı? Nişin. Aja aldınız mı? Şimdi Aja assalomu nişin aldınız? 18 milyon 200. Kısır mı? Boğaz mı? 18 milyon 200 değil. Olar. Kayağa gider endi? Hoca il Taqataş. Qallıgöl değil. Bereketin bersin aja. Buna 18 milyon 200, ana 17 milyon ba? Olat 17 milyon deydi. Ajanda 18 milyon. Harcaganda buna zor zat ekan biroq. Buna 18. Buna harcaganda necha dedingiz? 17 mi? 18 mi? Son buna balıqday zat ekan buna jatqan. Endi demal vatır ekan, azar bermey qo'yin deb. Demal degenden hani ana var demal. Azar vermey qo'yin dedim bu. 18 milyon deydi, bo'ladi. Ana 17 milyon. Qallıgöl'ün o'zida so'y. Ağayın qara, nechega chiqyapti qash sovun? 18. Balasi necha? Kaça? Qasha. Kecha qisir tushirib edim, ko'proq birov endi sovun tushir deb yozib qo'yibdi. Beli uzun zat ekan qasharning biroq. Beshinchi tuğum balasi. Birmi? Bo'ladi, birinchi tuğumga joqib 18 so'rabapti endi. 18 millionga so'rabapti deydi. Balasi zo'r zat ekan. Savdosi bo'lsin. Ma to'g'aloq nega chiqdi, ag'ay? Qisirmi, bo'zmi? 12 arzon so'rab turibdi. Qisqalim. Hava so'nmay. Assalomu alaykum do'stlar. Barzba. Bize tushun. 12. Eko tushanaga boramiz. Bize tushunmadim eko tushanaga. Biroq yegomiz qisasamiz qap-qaramiz go. Nechega olding, ag'ay? Ha? 22 deydi, balasi qashar ekan mana. Zo'r zat ekan. 22 milyon so'mga aqshaga olgan. Sog' ol. Assalomu alaykum aja. Ishiga chiqdi mana qisirlar. Qisir emas bu. Boğaz mı? Bo'zmi yekovda? Eko 36 ga so'rabdi. 36 ga. Bo'ladi aja, savdosi. Noqta deydi, noqtamasang to'xta deb. Ispaniya baletchigini pozdravit etyapman, Argentina ko'p qo'ymayman deb. Tursa emaspa? Endi o'zim balet etmayman qo'y ish qaysida. Sovun ishiga chiqyapti. 17 yani. Balasi qashar. Ishinchi tuv. Uchinchisi 17,5 deydi. Bo'ladi. Necha litr suti bor hozirgina? Ili sutda 4 litre yalashma. 4 litr bor. Azaldiga 4 litrmi? Bo'ladi 17,5. Savdosi bo'lsin aja. Bugün savun ham ko'p, savdo yo'qmi deyman ha? Savdo yo'q deydi. Bunda qisir nega chiqdi? Bo'zmi ya? Savun. Boz. Nechanchi tuv buni? 10 milyon deb so'rab turibdi. Bo'ladi. Aslında 10,5 edi. Alanda 10,5 ga da chiqyapti deydi. Alındimi?
Necha bo'ldi? Qancha? 72 deydi. Yaxshapsiz. Barakat bersin. Qoranmi, bo'laman? Bo'ladi. Assalomu alaykum. Umr yarim yashagandir. Bo'azmi? Qisilma. Suti bor zot. Ha, 11. Yerma chiqdi, suti bor. Mana o'zi turadigan-ku. Tuğshan qalay, Tuğshan? Dizovqat. Basama uydagilar. Qashar-ku. Birinchi tuğum qashar. Suti necha litr? Kunda 4-5 bor-ku. Onday yo'q deb. Nechaga chiqdi? 10 milyon 200. 10 ne bilan arzon so'rab turibdi? 2 oldu. Ha? Zaman deyim. Ey, tam bu jaman mı onda da mutlu so'rab turib 10 milyon 200 bo'lsa? Qisir nechaga chiqdi ajaga? Nechaga so'rayaptir? 16 aytilyapti. Aha, so'ragani? 13 dan hali qarab so'rayapti. Kana. Mana. Bundan ham urayman. Qalay do'stim? Qancha deyapsan bu qancha? Bu yoqda turibdi, adam kamera mana qo'l astag'firullah. Ana so'ngda 10 million yuzga so'rab. Ja, senkinda qancha 7 million yuzga oldim deydi. 10 so'm aytaman, 8 so'm so'rab turibdi. Seniki yaxshi. 8 azroq o'tsa berajaqman. 8 dan arzon o'tsa beraman. Bo'ladi, yaxshi. Arzon ekan rostdan. Chiqim qo'shib beraman o'zi bilan. Savdo yo'q. Satilib ketgan xudoyim. Odamlar to'rtta og'zini chimbasi yeb. Ava biroq savdo yo'q deb aytib o'zi. Mana nechaga chiqdi og'ay? 12. Qisirg'o. 12 chiqdi. Bo'ladi. Qash. O, anani tugasan hozir. Dayin abayla, dayin, o. O'tmay olmayapman. Qayerda o'tib ketsa baqman. Dayi ko'rdingmi? Sen meni o'ylamasan, men seni o'ylab turibman. Assalomu alaykum. Ahvollar yaxshimi? Qasharlar nedan deyapsizlar hozir? 14 dan. Nechaga so'radi ikkisini? Har turli 12, 11. 12, 11 dan so'rayapti. Buyoqni buyoq. Ariqlov. 11. Yaxshi so'rabdi, ha? Bo'ladi, 11 bo'lsa. Nechaga chiqdi buni? 11 yarim. 10 dan qaytib so'raman. 10 dan. O'bari o'tib keta qo'yin deyman. O'tadi, ortdan o'tib. Savdangni buzmay qo'yin deyman bu endi. Sökma kunavallar deb qo'ysa. Naqashar nega chiqdi? Assalomu alaykum. Yig'lajaqsan. YouTube qo'shilibdi-da, nega aka? Olib ketmayman qo'ysin. O, qalay? Chiqqan necha xalqqa? Xalqqa argumentir varni deb aytolmayman. Eng to'mani so'ragan 6,5 mi? 6,5 so'radi. Bo'ldi. Bugun savdo yo'q deb atirda qo'ymadi. Savdo yo'q, men to'g'ri kelmaydi, o yaxshi chiqqan, o savdo bormi? Naqashar nega chiqdi? Assalomu alaykum. 8 deb o'tyapti. Arg'i ne mana? Yekovi. 8 dan o'tyapti. No, 10 dan o'tyapti. Ana 10 dan o'tyapti. Tay, assalomu alaykum. O bugun ko'payib ketdi-ku. Boshqa Ya azaydimi qaytdi? Bunda qachon nega chiqdi? Qacharmi aytanikiga? qasarg'o. Aha, nega chiqdi shu? 6,5. Beli uzun zat ekan mena qara. Arg'isina qaraganda belgili nig'zat. 6,5 ga chiqdimi? Arg'isini 5. 5. Bunavni 9. Bunav zo'r zat ekan al. Ko'ringlar. Xo'jalikda apparatda aypasdan. Savdosi bo'lsa da. Necha chiqdi aja? 15 dan o'tdi. 15 dan o'tib o'tir edi. Bo'ladi. Lan nechaga yaptım lan? Da sizniki qacharmi? Neden deb atsam? 77 bo'ldi. Nima? Buni nig'zat ekan, ha. Ana necha? 8. Ha, erkakmi? Shunday chiqar bunaqa. Erkak. Bilib olinglar. Odamda naborot ayol kishiga qalin, malda naborot
Erkagi qimmatroq juradi, urg'achisi arzonroq juradi. Endi nozik tilda aytganda, nachari sal arzonroq, erkagi qimmatroq. Mana kichkinagina tanaki 8 million so'm deb turibdi. Mana qashardi meni 72 ga chiqib turibdi deydi. 77. Endi qaranglar. Endi qaranglar. Shunday, shuni bilinglar, ko'p odam bilmay qoladi. 5,5 oldu var. 5 kaldı. O sorap kaç sen? 5,5 var. 5 million 200 so'rab turibdi. Assalomu alaykum. Qalay? Qaysi tanaki? O mana yuqori tenaga. Ha, neshiga chiqdi? Qaysi? Ha, 11 million 500 degadi. 11 million 500. Jambaslarni tushib ko'rsin u. Kechida sen puli reklamani qo'ng'irotib beramiz. Zimini qilib nomerini qadar berasiz. Qo'ng'irotib berasiz. Aylandir. Buni men sana e'lanib olaman. Ben qorong'da e'lanib sotaman. E'lanib meni biz yanına bersa. Qarabada bir zat aytayım, xafa bo'lmaysan-ba? Kecha yaqinda menanday o'giz aldım, 12,5 ga olib 200 ming qo'yib satdim. Qalay, arzonba, qimmatba? Endi bir bozor degan. Ot olibman-ba, ya qalay olibman? Arzon aqasi, normal sotqizasiz. So'nga qiynalib ketdi ana. Anani ayting qana. Men seni shu yerda taklif qildim. Men aqlim yetmay turganimiz bu yerda. Yaxshi, qaysi? Bundan neshiga chiqqan ayting. 93 degadir. 93 degadir. Tek seni shu yerda taklif qilib turman. Telefon nomeringni aytib ket. O'da quvvat so'rab qolsa, men tashlab ketib o'tirib. Buni neyse? Telefon nomeringni aytib qo'y. 77 080 0480. Az to'xtat. 77 dan kodi. 080 0480. 080 0480. Звонить etasiz. Mana tanaki nega chiqdi? Assalomu alaykum. Bugun so'm aytdim, so'ray bir. So'ragani ne bo'ldi? Xalqning so'ragani. Eng to'men necha endi al? Hozir 15 ham deyapti. 15 ham deyapti. Bilqildaqa zat ekan, mana qip-qizil bo'lib turgan. Sal g'aluvni, sal qilib turgan mollar. So'zim beraman. Nechaga chiqdi? 16 ga so'rab turibdi, 16. Yaga? 16 ga deysizmi? Ana 17 Yine chiqdi. endi azanda o. Azanda 3 million 100 ga bermagan qo'yincha 3 millionga berib ketdi. 100 ming o. Endi o qo'yish uchun o 100 ming sen 1 million deganday so'zing demaydi. Ha, ana irzatning farqi bor bu. Qo'yga 100 ming yamanmidir o? Qaysini balet etding? Ispaniyami, Argentinami? Ispaniya o. Ha, Ispaniya o'tdi unda senga. Ispaniya o'tdi. Men hech qaysini balet etmayman. Futbol qo'ncha ko'rmagandan keyin Aldı O'zbekistonga balet etmoqchi. Bo'ladi. Ispaniyaga balet etdim deydi. Mana tanaki nega chiqdi aja? Assalomu alaykum. Tushiribdi seni qabul. 16 so'm deyapman, 15 ga so'rab turibdi. Bitta tema oldi. Kishani ajaga malni chiqib ketdim, o telefondan meni qo'yib. Qo'ng'iroqdan kelib olib ketdi deydi, xizmat etdi deydi. Telefonni men aytamizmi? Ya satlayın deb turibdi. Satilib ketgan yo'q men. Nechaga so'radi deysiz? 15. 15 ga yaxshi so'rabdi, berib bering endi. Ha, azmasın. Azanda bermaganlarni ko'p az berib qaytarib azab. Bo'ladi 15 deysiz. Mana nega chiqdi mana? 15 yarım. Ayyaga. Seriyozdan. 15 yarım qama. Ya bo'ladi, biroq endi молодец kim endi. Yaxshi chiqadi buni 15 yarım. Qayerga? Rayonga deydi. Savdosi bo'lsin. Qayoqda sizniki? Assalomu alaykum. İzzatmi? Tanakay qo'y. Tanakay o. Nechaga so'rayapti buni? 10 ga chamalashdi. Anoni siznimi? 10 ga chamalashdi. Bo'ladi savdos. Mana nechaga chiqdi mana to'qaloq? Bel uzun zat. 8, 9, 10 ma necha? 10. Ha, 9 deydi. Bo'ladi. O'g'ilga bo'laman yani. O'g'ilga bo'laman.
Ne mal teşilip kalganma? Üstü teşilip kalganma? Ha? Ana malgan yığılgan, teşme kalgan. Bir çıkkanda, bizden yazılganda. Ha. Neçege çıktı mı taneki? 13. 13 diyor. Argı ne? 9. Mallarda onca savda yok da kısaydı. Ne alındı mı aşağı? Assalamu alaikum, alındı mı? Ha? Alındı mı? Kayıttı mı? Neden kayıttı pazar? Ha? 18'den kayıttı diyor. Yine pulla var mı? Bize takılar yok. Mal köp, savda yok onca. Bunun bäri kaýka baraty? Birini ýygama? Yok Kocaeli bu. Kocaeli'ge deyip bugün sonday videomuzu gördüňizler. Kemçilikleri bolsa elinden keşerim sorap kalamız. Kommentar yazыңlar, kaysi jerin bazaryny düşürýük. Like basmaňlar, like basыңlar. Kommentar yazыңlar обязательно. Tagadaşdyň maşyny. Tagadaşa mal bolsa, Elnabatdan alıp gaýta beret. Kocaeli'den, Elnabattan. O aytdım. Tagadaşka mal bolsa aýdyňlar. Aha. 1974 деген нөмір. Telefon nömeri 91'den 371 371 1974. 1974. Gazel. Gazel, Tagadaş, Kocaeli, Nöks. Bär jerge mal taşıydı. Presen bar deydi. 10 000 somdan deydi. Vantite beresler al.